Salom aziz ayollar. Agar siz shu videoni ochgan bo'lsangiz, sizni mammoplastika amaliyoti qiziqtirmoqda yoki siz o'zingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz yoki avvalgi amaliyotlardan keyin sizda qandaydir savollar tug'ilgan bo'lsa, bugun shu mavzuni muhokama qilamiz. Avvalgi videoyimizda ahmoqona usullar bilan ko'krakni kattalashtirish, ya'ni gel, body o'yinlar va vazelinlar yordamida ko'krakka shakl berish haqida mavzuni olib chiqqan edik. Bugun esa uzoq muddatga natija beradigan to'g'ri va xavfsiz usullar haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Oxirida sizga qanday qilib bepul konsultatsiyaga yozilishingiz mumkinligi haqida aytaman. Ko'krak bu faqat tashqi ko'rinish emas. Unda bez to'qimalari, mushak qavatlari, yog' qatlamlari va teri osti strukturalari mavjud. Bu yerda muhim savol: siz tanlamoqchi bo'lgan o'lcham sizning tanangizga mosmi? Nega bu savolni berdim? Sababi bizga ikki xil holatda murojaat qilishadi. Biri ko'krakni kattalashtirish bo'lsa, ikkinchisi esa ko'krakni kichiklashtirish amaliyoti haqida. Ikkala holatda ham biz e'tibor berishimiz muhim bo'lgan bitta faktor bor. Bu bo'lsa, albatta, ko'krakni razmeri, ya'ni o'lchami. Tasavvur qiling, bizga murojaat qilgan ayol bo'ylari uzun, to'lachadan kelgan, ko'kragi juda ham o'lchamlari katta. Mana shunday ayollarimiz bel og'rig'i, ko'krak qafasidagi og'riqlar, kiyimlar yarashmasligi, yillar davomida bu holatdan qiynalishgani uchun maksimal darajada ko'kraklarini kichraytirib berish haqida so'rashadi. Ikkinchi tipdagi ayollarimiz esa ko'kragi juda ham kichkina yoki yo'q, meni ko'kragimni shunaqa kattalashtirib bering, bu menga yoki erimga yoqadi degan holatlar bo'ladi. Bunday holatda bo'ylari uzun, tana vazni og'ir, ko'krak o'lchamlari katta ayollarimizga ko'krak aylanasiga mos ko'krak o'lchami tanlanadi. Juda ham bo'yi uzun, katta ko'krakli ayollarimizga kichkina ko'krakli ayollarimizga esa katta ko'krak yarashmaydi. Ayollarimizda sut bezi tana holatiga doim mos bo'lishi kerak. Sababi 3-4 yildan keyin yana ko'kraklaridan ko'ngil to'lmaslik holati bo'lib, yana amaliyotni qayta takrorlashimizga to'g'ri keladi. Ko'krak kattalashtirishni bir necha turlari bor, lekin hozirgi kunda eng ko'p tarqalgan xavfsiz va qulay usullari haqida gapirib bermoqchiman. Afsuski, hozirgi kunda juda ko'p ayollarimiz implant qo'yish amaliyotidan qo'rqishadi. Lekin uzoq muddatga davomli natija beradigan usul aynan shu. Nima uchun ko'proq amaliyotlarda ko'krakni kattalashtirish maqsadida implant qo'yish amaliyoti bajariladi? Yillar davomida mutaxassislar implantlarni ham turlari va sifat haqida juda ham bosh qotirishmoqda va hozirgi kunda dumaloq, anatomik, yumshoq yoki qattiq teksturali va boshqa xildagi implantlar bizga yetkazib berilmoqda. Ko'pchilik YouTube'da ko'rgan yoki rasmlarda ko'rgan ideal yoki chiroyli ko'krakni xohlashadi. Lekin bu sizni umurtqangizga, sizni tanangizga, sizni hayot tarzingizga qanchalik mos? Siz avvalo sport bilan shug'ullanasizmi? Farzandlaringizni ko'tarasizmi yoki og'ir mehnatlar bilan shug'ullanasizmi? Implant tanlovida bu savollarga albatta javobi juda ham muhim. Yana bir usul bu lipofilling. Juda ko'p plastik xirurglar bu amaliyotdan foydalanishadi, lekin men o'z ish tajribamda va ish jarayonimda bu usuldan kamdan kam foydalanaman. Sababini hozir tushuntirib beraman. Lipofilling bu inson tanasida keraksiz yog' qatlamlaridan yog' to'qimalari liposaksiya qilib olinadi va ko'krak hajmiga mos ravishda to'ldiriladi. Men bu amaliyotdan ish jarayonimda yoki tajribamda kamdan kam qo'llayman. Sababi vaqt o'tishi bilan ayol organizmga, ya'ni individual bog'liq holatda so'rilib ketish holatlari kuzatilishi mumkin. Shuning uchun ham men patsientlarimga uzoq muddatli natija beruvchi usullardan foydalanaman va implant qo'yish amaliyotini tavsiya qilaman. Go'zallik bu nafaqat tashqi, balki tana bilan uyg'unlikda bo'lgan holatdir. Men sizga oddiy mammolog va plastik jarroh sifatida emas, balki ayol sifatida murojaat qilmoqchiman. Videoni boshida eslatib o'tganimizdek, agar bepul konsultatsiyaga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana shu mammologiya sohasi bo'yicha sut bezini kattalashtirish yoki kichraytirish va boshqa muammolar haqida o'zingizni qisqacha istoriyangizni yoki bo'lib o'tgan voqea haqida kommentariyaga yozing va biz sizga aloqaga chiqamiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmang va keyingi videolarimni kuzatib boring.